Assalomu alaykum. Заехал автомобиль. По проводке. Сейчас чуть здесь марафет наведем, чтобы вот так вот не болталось это все. Поставим предохранитель обязательно. Предохранитель bo'lishi kerak bu yerda generatordan chiqayotgan dublyajga. И kamida 35 kvadrat bo'lishi kerak. 16 emas, 25 emas. 35 kvadrat и unga teparoq. Hozir mana buni marafet qilib tashlaymiz. И усилитель dan muammo bo'lgan, har xil шум, фон chiqyotadi, o'shani to'g'irlab, hozir zo'r настройка qilib, hammasi четкий. Hozir mana buni bitirib и ko'rsatamiz этот effektini qanaqa bo'lgan, qanaqa to'g'ri bo'lishi kerak. Даже когда долг теме, тем более как долг теме. Поджог теме, сделан в Китае, продан за рубли, блестка на селедка под шубой, и сейф спрятан в тумбах, водка, греческий салат, я не Санта-Кумпо, пересмотрели халат, аж возомнили, ожидания выше крыш, отжимания, помню, тик, вставай на лыжи, время от времени дышит, иногда засуха, иногда со всех сторон летит запасы за пазухой, похуй тренд, съемки аренды, пили тендеры, наборы джентльмены, кебаб, хумус. Bo'ldi, ishlarni bitirdik. Аккуратно все qilingan, generatorga dublyaj. Жесткий kollektorga tegmaydi и перегрев bo'lmaydi. Предохранитель как положено. Ketdi, ketdi. Все. Buni keyin safar almashtiradi. Qalinroq sim qo'yiladi 50 kvadratga. Chunki sistemaga mo'ljallangan sim qo'yish kerak, yupqa emas. Так что делайте правильные вещи. И переустановили ось, поставили хорошую ось. ACV 4 ga 200. Har bitta kanalga 200 vattdan ochadi. Kichkina усилитель. Sifati zo'r, narxi O'zbekiston bo'yicha arzonroq topmaysizlar. Javob. SPL Show.